assalomu alaykum hurmatli obunachilar kanalimizga xush kelibsiz bugun biz sizlar bilan davron kabulov haqida gaplashamiz davron kabulov ko'pchilik davron kabulovni badavlat inson deb biladi ammo uning oilasi ham qiyin moliyaviy kunlarni boshidan o'tkazgan 1994 yil oilamiz uchun juda og'ir kechgan buvim vafot etgan oradan ko'p o'tmay uyimizda yong'in chiqib bor budimiz alanga ichida qolgan o'sha kunga qadar dadam tadbirkorlik bilan shug'ullanar edi birdan ishlari orqaga ketib bir yuz qirq ming aqsh dollari miqdorda qarzga botgan o'sha paytda poytaxt markazi bo'lgan oybek metrosi tomondan ikki uch ming aqsh dollariga uy olsa bo'ladigan paytlar edi endi qarzning qanchalik katta ekanligini tasavvur qilavering qarzni to'lash kerak deb o'zimni ko'p narsalardan chekinardim deydi davron kabulov davron kabulov bilan suhbatlashgan inson uning ilmli inson ekanligini darhol payqaydi boshqa hamkasblaridan farqli ravishda u kitob o'qishni yaxshi ko'radi institutga ham grant asosida o'qishga qabul qilingan o'zbekiston milliy universitetining jurnalistika fakultetida tahsil olganman o'qishga kirish uchun juda jiddiy tayyorgarlik ko'rganman oilamning moddiy ahvolini bilganim uchun agar kontrakt bol asosida o'qishga kirsam o'qimayman deb o'zimga o'zim va'da bergandim shuning uchun imtihonga jiddiy tayyorgarlik ko'rganman tarixdan 36 ta, ona tili va adabiyoti fanidan esa 33 ta testni to'g'ri topganman ingliz tilidan ancha sust edim o'n sakkiztagina to'g'ri javob topganman u paytdagi universitetlarga kirish ballari ancha yuqori edi oilamni qiyin vaziyatdan olib chiqaman degan qat'iy qarorim sabab eng yuqori balni olib talaba bo'lganman deydi davron kabulov bugungi videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa layk like va podpiskа tugmasini bosishni unutmang